Keyingi заказ imizda LV. LVni juda ham ko'pchilik biladi. Buni faqat коробка si o'zgargan, ichi xuddi o'sha LV. Originalini olsanglar, xuddi shunaqa LV. Va mana bu Eclat Mademoiselle, bu atri ham hidi shunaqangi zo'r. Склад imizda juda ham tez tugaydigan atirlardan biri. Buni ham bemalol заказ qilsanglar bo'ladi. Скидка da tushganda albatta urib beramiz. Xohlasanglar, o'zinglarni uyinglarga ham urib beramiz. Bu Love Potion seriyasidan, atirni xohlamaydiganlar, bu mist. Bundan tashqari mana bu yerda man mini spreylardan ham заказ qilganman. Buni egalari bor buni. Sumkasiga atir solib yurishni xohlamaydiganlar, mini varianti ham bor. Mana bu Jardani seriyasiniki va Divine'niki mana. Divine'ni mini spreyi. Xuddi o'sha hid. Faqat kichkina varianti buni.